yo'lni tark etdim. Alloh rozi bo'lsin hammadan. Avvalo Alloh qilgan gunohlarimizni kechirsin. Shuncha qilgan yomon ishlarimizni kechirsin. Va albatta bu sohaga kirmoqchi bo'lgan, buni ijod qilamiz endi. Albatta kuzatishda davom etinglar. Qo'shiq taraflama, kliplar taraflama emas, balki mana shu Alloh yo'lida insonlarni hidoyatga chaqirib, yaxshiligi boshlab, Xudo xolisi, inshaalloh birga bo'lib. Aka Alloh rozi bo'lsin, rahmat. Qilmoqchi bo'lgan ishlaringizga omad. Zo'r to'g'ri yo'l, qatki ketdi. Siz yomon ashula etmasdingiz. To'g'ri, yomon ashula etmasdingiz. Endi ashula etishi o'zi yomon-da, tushunasizmi? Bu narsani menimcha hamma biladi, bu narsani ko'pchilik biladi. Oldin bilishmasdi, oldin ko'pchilikning xabari bo'lmasdi. Lekin buni hozir hamma biladi. Musiqa islomda haromligi. Endi men ko'rsam shuncha shu yo'lni yurdik, shu yo'ldan non topdik, shu yo'ldan obro' e'tibor topdik, to'g'ri. Men bu yo'lni yurgan odamlarni qoralab, yomonlab anaqa qilmoqchi emasman. Prosta har bir insonga Alloh o'zi qalbiga solib qo'yarkan, o'zini yaxshi ko'rgan insonigada. O'sha yaxshi ko'rgan insoni agar o'zida kuch iroda topsa, albatta bu yo'ldan ketadi. Bu yo'lda yurganligi ham men Allohdan hidoyat so'rab qolaman. Duolarimda bu yo'ldan qaytishsin. Yosh kirib kelayotgan, shu yo'lga havas qilayotgan ukalarimizga, singillarimizga ham shu maslahatni beraman. Bu yo'l yaxshi yo'l emas. Chunki men bu yo'lni ko'rdim. 10 yil, 15 yil o'sha cho'qqilarga chiqib keldik. O'sha odamlar xushidan ketib qolgan joylargacha keldik. Ularni o'zini o'zi tashiydigan joylargacha bordik. Shu darajaga cho'qqilarga chiqib bordik-da, bizni ko'rdik, bildik. Bu narsadan foyda yo'q baribir. O'zingizni, ko'ngilingizni, xotirjamligingizni yo'qotasiz. Bu boshida bilinmasa ekan, keyin sekin-sekin yillar o'tib, ozgina yoshingiz ulg'aygandan keyin ozgina oq qorani sal yoq bu yog'ini bilganingizdan keyin ozgina shu dindan xabar topganingizdan keyin bu narsa yaxshi narsa emasligini, halol narsa emasligini bilganingizdan keyin ko'nglingizga g'ulg'ula tushar ekan. Menda shundan boshlandi. Men oldin bilmasdim. Bu narsani yomon yo'lligi, harom yo'lligini bilmasdim. Mana bildim, Allohga shukr. O'zim shu narsaga tayyorladim va kecha qaror qabul qildim. Va san'atni, qo'shiq kuylashni tark qildim. Alloh uchun, Alloh roziligi uchun albatta. Sizlar ham to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman.